88, 89 borki 87-yillardan to'ylarda syomka qilish urf bo'lib qoldi. O'sha 20 yil burun to'yda nonushtani syomka qilingan kassetasi bo'lsa, olib qo'yib ko'ringlar. Shu bomdodda o'qib, masjidda nonushtaga kirib kelayotgan oqsoqollarni sananglar nechtasi qoldi shu 20 yil ichida. Qo'rqib ketasiz, qo'rqib ketasiz. Ko'zingizga yoshlar keladi, kimlar ketganligi. Inson o'z nomi bilan inson unutuvchi ekanki, atrofidagi oqsoqollarni o'tib ketganligini esdan chiqarib qo'yar ekan. Bir qo'yib ko'ringlar-da. 5 yil yoqdagi to'yni qo'yib ko'ringlar-da. Ko'zimiz moshdek ochilib qoladi. Lekin insonlar birin-ketin bitta-bittadan o'lganligi uchun inson esdan chiqarib qo'yar ekan.